Ne bozan? Ha canavar. Hoppa! Ana olmasam dostlar yaman bo'ldi-yu. Va? Qani bitta go'nka bo'lsin-chi. Ana. Oo, akaxon ham yuray baqot ekandan keyin do'stlar epikani ko'ryapsizlar ana. Maladis. Hoppa! Qoy. Ey yashay! Maladis. Hoppa! Gunkasin qatta sab, aygan. Maladis azizlar. Vabshe baqot akana hali ham angliyaga qaraganda. Jonga qildingizmi? Ha, maladis. Like bosamiz. Gap yo'q. Chalqib ketdi-ku mashinani. Bu qiz mashinaga qiziq qilyotgancha. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Azizlar Andijon mashina bozoridan Cobalt, Nexia 2, Nexia 3 do'stlar. So'ragan akalarimiz bordi. Imkon qadar do'stlar taqdim etamiz o'zlarining bahosini beraverasizlar azizlar. Xo'p, 2014-yil mana birinchi Cobalt avtomobilimiz, ikkinchi pozitsiyasidan ko'rib turibsizlar. Imkon qadar do'stlar hozir tanishtirib boraveraman. Xo'p, mehnatimizni munosib baholab, albatta bittadan like bossam eslaydan chiqmasin do'stlar. Gazlar o'rnatilgan. Gazlarni do'stlar o'rnatib ham oddiydan emas. 4-chi pakalini ham italyanskiy do'stlar gaz redirektorlarini o'rnatib qo'yilibdi. Xo'p, va do'stlar, konditsionerlarimiz bor, xudo xolasa. Va mana akkumulyatorlarimiz holatlarini ham ko'rib turibsizlar. Aka, mashinani motor xadovoylari qanaqa? Motor xadovoylari zo'r. Minib ko'rib tekshirib olaveradi. Bog'lagan joyi yog' bor ko'rsatadi. Aka, o'zi buni yurgani qancha? 85. Azizlar, 85 ming kilometr yurgan 2014-yil. Gazlari bor. Aytdim aka. Zavodskoy kalpak i do'stlar mana yumshoq balovlarda turibdi, holatlari ham o'rta holatda. Lekin do'stlar endi mashina hamma o'zining tabiga qarab shumka qiladi-yu, shunisiga e'tibor berib qo'yasizlar. Salonlarni ko'ringlar, holatlarini. Azizlar, oynalar elektronik holatda, poli qilinmagan, chim ko'rib tashalgan. Sidinalarimizda mana chexollari bilan barlari bor. O'p, zavodskoy magnitofon va mana torpeda qismlari, mashinaning do'stlar rullari ham o'sha zavodskoy rullarida. Endi buni akamiz. Aka, bu orqa kapotini bitta bosib yuboring. Do'stlar, mana ortadan ko'rinishi. Bitta qani. Hoppa. Azizlar, birinchi pozitsiyada mana shunaqa narsasi yo'q. Ikkinchi pozitsiyada bor albatta. Endi do'stlar, buni mana gazlarini ko'ringlar. 90 talik temir metallarimiz bor va mana do'stlar, zapaska balon, damkrat, balon kluch, xudo xolasa o'z o'rnida turibdi. Aka, kraskalari ham toza mashinaning. Kraskasi bor, ozgina. Ey, kraskasi bormi? Ko'z tekkan joyi bor ekanda. Lekin yurgan kilometri juda kam ekan, ammo lekin halol. Xo'p, mana shu kilolarda yana ega mo kapot 100 ga sepilgan. Ha, 100 ga o'tmagan. Ichiga o'tmagan, tekshirib olaveradi. Ochib, o'tib olaveradi. Xo'p bo'ladi. Qani o'tib olaversin chi Nexia. Gal qizitib olmabdi-da yaxshi. Sutillari joyida. Ha, sutillari ham joyida ekan, xudo xolasa. Xo'p, ichiga sepilmagan. Mana ularni ochib ko'raveradi. Ha, do'stlar, ana ko'ryapsizlarmi? Dangal shuni shunday ochig'ini aytyapti o'z akamiz ham. Gap yo'q. Aka, buni o'zi narxini qancha so'rayapsiz? Buni narxini Yo, Umid aka, siz oldin aka dangal gapiring buni. Nechinchi yil bu? 99. Xo'p. 4000 dollar beraman. 4000 dollar kami bor. Gazi bor. Gazlari bor. O'zimizning mahallamizning nomida odam, o'zimiz. Ishonali xudo xolasa. O'rtaga o'stirib beraverasiz. A, endi siz aka sizni ko'pchilik variantga berganingiz uchun yaxshi tanitdi. Qancha puli bo'lsin? 2000 dollar. Azizlar, 2000 dollar plus bo'lsa, ushbu avtomobilimizni do'stlar, xo'p, variantli imkoniyatlari bor. Mashina tayinlanmagan. O'zi buni nomi nima aka? Nomi antikvarizi. Xo'p, azizlar, balonlarimiz holatlari endi o'rta holat turibdi albatta, yumshoq balonda. Kraskalari-chi buni? Mashinada o'tar yo'q, suvar butun mashina. Xo'p, azizlar, buni salonlarni holatlarini ko'ringlar mana do'stlar. Oynalar barchasi elektronik holatda. Eshigini qirg'og'ida do'stlar bitta emas, ikkitadan kolonkada. I sidinlarda do'stlar ko'zallash materialdan chexollar bor. Ishqib abagreflari yo'q buni. Azizlar, Lacetti rullar qo'yilgan. Xo'p, magnitofonlarimiz va mana torpeda qismdan holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Aka, buni yurgani 318 mingmi? 318 ming yurgan Edgar Pulk, o poli qilinmagan ko'priklarimiz o'z o'rnida. Buni konditsionerlari ham bormi aka? Ham yo'q. Maladis.
kondisionerlari gacha bor azizlar. O 220 gacha qador ekan xudo xolasa. Endi imkon qadar taqdim eta olaman, ko'rib o'z bahosini beraverasizlar. Yaxshi. Aka, bular motori nechchilik? 1.6mi, 1.5? 1.5 motor. Yaxshi. Ana do'stlar, mana motorlarning holatlarini ko'ringlar buni. Atlanta akkumulyatorlarda, xo'p, ajlar rullari gidravlika, kondisionerlarimiz ham o'z o'rnida, kondisionerimiz bor, gazlargacha xo'p qo'yilibdi. Motor asotlari bormi, yo'qmi? Yo'q. Motor asotlari yo'q. Xadovlari qanaqa mashinaning? Xadovlari ham. Ajlar, minib ko'rib, aka, tekshirib natijasini bersan o'ramizmi? Albatta, minib ko'rsatib. Shu kerak ekan. Shopir kerak, xola, gazli ham bor, gazli. Ha, gazlar ham bor azizlar, bitta shopir kerak deyapti. Endi imkon qadar do'stlar, mana orqada o'q kalonkalarimizni qo'ygan nestalarimiz ham o'z o'rnida. Orqa sallonlarni ham ko'ringlar buni holatlarini, mana. Hop, yaxshi. Va mana avtomobilimizda 100 talik temir metallarimiz ham o'z o'rnida turibdi. Azizlar, zapaska balon baholasi o'z o'rnida, diskalarigacha bor. Aka, buni dokumentlari qanday bo'ladi? Generalni ketadimi? Generalga xolasa, olasa o'tkazib oladi. Xollagan dokumentini qilib beramiz. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 4000? Narx pulga 4000. 4000 dollar kami bor. Xo'p, varianti ham imkoniyati bor. 2000 dollar oldindan puli bo'lsa, kelishaveramiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 94. 94-lik? 0242 raqamiga telefon qilib, akalar, akamizdan o'zlaring batafsil ma'lumot olasizlar. Qolganlarni do'stlar o'zlaring yoniga kelib, ko'rib, dangal savdolashaverasizlar, xudo xolasa. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi mana Cobalt avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin. Azizlar, Andijon mashina bozorida. Mana, xudo xolasa 2018-yil birinchi paytda kraskalarini ham akamiz toza deyapti. Endi do'stlar, imkon qadar taqdim etib boraveraman. Ko'rib o'zlaring bahosini beraverasizlar buni. Hop, do'stlar, buni oldin bir motorlari bilan tanishinglar, holatlarini ko'rib. Gazlar o'rnatilgan, albatta. Do'stlar, hop, xudo xolasa rul gidravlika, lekin kondisionerlar yo'q bo'ladi. Endi birinchi paytda bo'lganligi uchun. Hop. Balonlarimiz holatlari mana o'rta holatda yumshoq balonlar qo'yilgan i zavodskoy kalpaklari bilan turibdi. Endi do'stlar, salonlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. O'tiravering, amaki, bexijolat. O'zi yurgani ham 109 mingmi deyman-a? 109 ming. Halolı. Halolı. Xo'p. Azizlar, endi bularda rul gidravlika, rul gidravlika, lekin do'stlar, oynalarimiz rushnoy, mexanika, elektronik emas, shu tomonlama farqlari. I do'stlar, poliqilingan, ko'prik tashalmagan, torpeda holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin mana. Zavodskoy magnitofon, o barlarimiz bor. Spinalarda do'stlar, chexollargacha kidirib qo'yilib, xudo xolasa. Endi buni orqa kapotini bitta ochib qo'yasizlarmi? I kalitdamidi? Qani? Kalitda bo'lsa ovora qilaman endi. Endi haliga dik-dik kaygizib qo'yardik endi qanda. Gapiyor, rahmat, bolalaringga shukr. Azizlar, zapaska balon, balon kuluch, dam kirat, xudo xolasa mana o'z o'rnida turibdi, taylarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Va do'stlar, 90 tali mana shaffof temir metallar bilan mashinani o'zi motor xadovlarini qarafa o'zi minib ko'rib tekshirib olaveradi, dokumentlar ham bexijolat. Narxini qancha so'rayapsizlar buni? 9000 dollar kami bor. Kami bor, kelishaveramiz. Xo'p, buni kelisha olamiz degan gapingiz juda chiroyli chiqdi. Variant barter bank imkoniyatlari bor deganimi? Yo'q, bank qilsa bo'laveradi, variantga yo'q. Ha, bankka bo'lmasa qancha puli bo'lish kerak oldindan? Hop, 4000 bo'lsa 4000 5000 bo'lish kerak. Azizlar, 4000, 4500, 5000 puliz bo'lsa, o'tasiz. Akamizga telefon qilasizlar. Qolgan batafsil ma'lumotlarni beraveraman. Naq pulga bermaganingiz bo'lganda, endi sir bo'lmasa, qiziq joyi shedi. Buni 83 ga bermadik. Azizlar, 8300 dollarga mana real bermabdi. Kechki savdo bo'lyapti hozir. Shunga qarab udorasi ustiga qo'shilsa ketadi. Telefon nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 616. 616. 4494. 4494 raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olasizlar. Azizlar, mana 2018 109 ming yurgan toza, birinchi paytda gazlarigacha bor. Dokumentlari ham do'stlar bexijolat, 5000 dollar puliz bo'lsa, bankda imkoniyatlari bor. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi mana avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. 2013-yil 3-paytda Lacetti avtomobilimiz, xudo xolasa, imkon qadar do'stlar, hozir buni ko'rsatib, taqdim etib boraveraman. O'zlarining bahosini beraverasizlar. Aka, mashinani kraskalari qanaqa? Seriyusmi? Azizlar, avtomobilimiz mana kraskalari ham toza. Endi motorlarni ko'ringlar buni holatlarini. Azizlar, rullari gidravlika, gazlarimiz ham o'z o'rnida turibdi. Aka, kondisionerlarimiz ishlayaptimi? Kondisionerlar ham ishlaydi, aka. Akkumulyatorlarimiz do'stlar holatlari ham yangi holatda ekan. Xo'p, azizlar, i mana to'rtta balonlarimiz holatlari ham do'stlar pasti yangi deb turibdi. Yumshoq balonlar qo'yilgan o'sha zavodskoy saka diskalarida. I mana do'stlar, Magic Art Pult tevada luklarigacha bor.
Çünkü hem kılınken yine üstü göstereyim. Yine dostlar bunu salonlarını görüyorlar, halatlarını. Eşilerimiz yolları dostlar, akvaprint, aynalar elektronik halatta, rullarga çikollar tikilgen, hava obsidinlerimizde dostlar, zavatski halat durdu. Laset diye bak. İyi dostlar, avtomat körübge, magnetofon ve terpide kısımlarını, halatlarını görüşlerim mümkün. Yine dostlar, yürüyen nakamızdan sonra bir doğramız. Poli kılınmagen, lakin köbrilerimiz var. Salonlarını yine bir bara görmüşsünü bir. Dostlarının körübü orilerdi. Şu. Dostlar maşından halatı yakışık ya. Ve bana ortadan körmüşü. Hop dostlar, lakin bu burası akismez. Bunlar bro altımı abiyom deygiler. Ali sal ekonomiş ne bu çıkkallar. İyi dostlar bunlar. Bana dostlar 100 talik temir metallerimiz var. Ve pollarını, halatlarını, taylarını körüyle çiz. Zapatske balon, diskeleri, damkiratları geçecek. O da halası uzunluğunda turuptu. Ake maşından damkiratları kan diye bunlar. Generalin ketadı mı? Generalin namı yemin. Ha namı yemin ben veriyor az. Ake motor kada oylar kan apa? Yok. Yürüyen kan çoğuzu bunu? 130 bin. 130 bin kilometre yürüyen. Ayızda maşına bir kol uzdan mı? Şey, akamızı. Akamızı ya, bol düşünerli. Nakını kaç soru yapsız? 8 yani yapsız, şu bir anda. Ayızlar, 8500 dolar kem var. Akın nakbul yüz otağımız mı yok? Variant, batir, bank imkanatları. Fakat nakı ya, ya. Bugün verme geliniz. Bugün yandı, sır bulması. Şey, 8 yıl vermedim. Vermediniz mi ki? Dostlar, bak telefon okuyorlar. Belki sizler ki verme geliniz bir olarak daha olasa. Telefon numaralarız. 97'li 999 rakamına telefon kılıp batafsız malumatını alas. İyi dostlar, sizce patates sağ poistelerine bulu oradayız. Hop dostlar, devam etmemiz. Nabattaki mene, next 2 haftan bilimizi görüşleri mümkün. Ayızlar, Andijon maşından bazardan epik ama, Lacetti mi, Cobalt mı dostlar, next 3 mü? Tanzim etti bar orama, imkanım barca. Hop, yine bunun rengi Sampanski mi ya, Novosvet mi? Peki o yağmur oradın. Ha yapıyor dostlar bana. Sons Gibrid. Aftan birimizde dostlar gazlarımız var. Bağlısı. Akümünatörlerimiz halatları hem dostlar yakışık halatı. Bunun motor rasotları kanaka. Dostlar motor koyulgen. Motorda rasotları yok. 2011 yıl. Uşubu neyse iki aftan birimizde izler. Mümkün kadar takdim etti balonuma. Ho balonlarımızdan dostlar halatları indi. Ortasından da pasrof. İndi imkanınız bağlısı olgenlendirken. Araştırı olası yakışık olardı. Andijon maşına bazarda odası arzonlardan sebul ora. Dostlar, oynalar elektronik halatta spark rul koyulgen. Sidinelerimizde çikollar, tor çikollarda. O zavadçı kömeğin tafon. Ve bana terbiyede kısımlarını görüştürelim mümkün. Dostlar, yine bunu yürüyenini göstereyim. Ha canı o. Hoppa. Anı olmasam dostlar, yaman bu oluyor. Ve? Kanı bitti. Gönke bulsun. Anı. O, acı hanım yürüyor, bak ota kendine. Dostlar, epik yani görüyor aslan ana, ana. Maladis. Oba, koyal. Hey Yaşay! Maladis. Oba. Günce aslan çıkarttı sadece. Ya gel. Maladis ayızlar. Vapşi, bak otakı ne hali ama hili yakarın yanda. Sen bir kıldız mı? Aa maladis. Adalak bas abi. Yapıyor. İyi, çalgıp gitti ki maşna hanım. Bu kız maşna ya, kızı hili yakkence. Bunu... Zor buldu. Zor buldu. Bunu ne? Zor buldu. Bunu ne akıllı? Kaç soru yaslar bu sen? Ah, 4000 dolar kemi var. İndi, bana bir konsülü yiyken o da olası. 3000 kıldı benim var. 37 bin nakta göre. Ha demin, bilgeler gitti. Nakbülü olsa 3000 ya. Bir telefon görürsün, real harı dolar. 35 tepesi de. Ayızlar 35 tepesi de yaklaşamız da yaptı. İndi dostlar biz 2 hamısı oldu. Nakbülü bilen dostlar, bitti kolunu kısayım. Belki sizge bir olarak da olası. Telefon numaralarız. 97'li. 997-46-48 rakamıyla telefon kılıp batasıl malumatı olas. İyi dostlar izgen padilisak doğru aslında. Tek çıkana bu. Ay yok ey. Gap yok. Ayızla imkan kadar daha olasa. Yo imparkin bugün koyu var aramız.
Dostlar, Nexia ishqibozlari davom etamiz mana. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz dostlar 2015-yil 126 000 km yurgan dostlar, Dons variantlarida. Osha dostlar Bakovlarda Pavrotnilar bilan chiqqan. Dostlar, osha Pavrotnilar menimcha yana ko'pchilik biladi buni 2014'dan chiqqan yo 13-14 yoki bo'lmasam 14'dan chiqishni boshlagan berkalarimiz holatlari. Xo'p, azizlar, gazlar o'rnatilgan 1.6 obyomda rullarimiz gidrolik albatta. Endi dostlar, imkon qadar taqdim etib boraman, o'zingizdan bahosini beraverasizlar buni. Mana holatlarni ko'ringlarchi. Mana to'rtta balonlarimiz holatlari ham do'stlar, holatlari yaxshi holatda, o'rta holatda, yumshoq balonda i zavodskoy Nexia 2 kalpaklarda mashina do'stlar, to'rtta eshiklari mana shunkalargacha qilingan. Endi salonlarni ko'ringlar holatlarini. Poli qilingan ko'brigilari yo'q, sidinalari do'stlar, o'sha o'zining sidinasi i chexollari bilan turibdi. Orqada zavodskoy kolonkalarimiz, Lasetti bar, zavodskoy magnitofon, torpeda qismlarining holatlari azizlar. Avtomobilimizni xudo xohlasa yurgan kilometrlarini aytib o'tdim, pultlar o'rnatilib qo'yilibdi. Hop, oynalari do'stlar, o'zi rul gidralik, rul gidralik do'stlar. Konditsioneri yo'q bir, i oynalari mexanika. Hop, nima ma? Yo'q, mexanika emas, aytgancha ruchnoy. Ruchnoy desam to'g'riroq bo'ladi. Hop, buni ham orqasi bekir ekan. Buni aka, buni kreskalari qanaqa? Azizlar, kapot krilosida kreskasi bor ekan, xudo xolasa. Hop, buni aka, buni narxini qancha so'rayapsizlar? Nexia'ni? 5.5. Azizlar, 5.5 ming dollar kami bor, xudo xolasa. Ekrandagi nomlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. I do'stlaringizga ham podlitsa qilib qo'ysalaring bo'laveradi albatta. Mehnatimizni munosib baholagandek. Azizlar, davom etamiz. Navbatdagi mana Nexia 2 avtomobilimizni ham ko'rishlaringiz mumkin. Andijon mashina bozorida do'stlar, xudo xolasa. 2014 do'stlar, hali gaz ko'rmagan, kreskalari toza, ezilmagandan azizlar. Shu maza qilib, yangisini minaman degan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, ushbu mashinamizni sizlarga tavsiya qilsak bo'laveradi albatta, xijolat bo'lmasdan. Avtomobilimiz do'stlar, Sonus gibrididan, hop, Dekor akkumulyatorlar bilan turibdi. Hali gaz bas ko'rmagan albatta. Do'stlar, lekin mashina hop, balonlarimiz holatlari ham o'rta holatda. Nexia bir kalpaklar bilan turibdi. Bakovlar do'stlar 2014'dan pavorotni bo'lib chiqqan. Endi do'stlar, buni mana salonlarning holatlarini ko'ringlar. Hop, do'stlar, zavodskoy rul, sidinalari ham zavodskoy holatda. Poli do'stlar, ko'briklarimiz o'z o'rnida turibdi. Zavodskoy magnitofonlari bilan. Endi do'stlar, buni yurganini qiziqadigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, 47219 km yuribdi. 47219 km yurgan 2014-yil mana Nexia 2 avtomobilimiz. Aka, kreskalari toza buni. Dokumentlar ham bexijolat. Hop, do'stlar, zapaskalar hali tushmagan ekan, xudo xolasa. Mana holatlarni ko'ringlar buni. Haqiqatda do'stlar, hali zapaskasi ham tushmagan. Aka, o'zi buni ja maqtasa ham bo'lmaydi. Narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 6.5 ming dollar kami bor. Aka, bu faqat naqd pulga hammi yo variant, bater, yo bank qolsa ham bo'laveradimi? Pul bank qolsa bo'ladi. Bank qolsa ham bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeringiz. 93 413 77 67 77 67 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. I do'stlaringizga ham podlitsa qilib qo'yasizlar albatta, aytinglar.